Akalar, tuzukmisizlar? Buni aylanishiga bitta baho beringlar. Shunaqangi yengilki, demagan darajada, akalar, mana. Akalarimiz mashinalar 20 ming yurgan yangi mashina ekan. Amortizatorlar qotyapti, mana. Mana bosib bo'lmaydigan holatda. Amortizator, чашка, маятник lar qo'yib, mashinani full qilib beramiz. Akalar, bo'lgan jarayonni qo'yamiz. Ungacha bittadan layk bosib turinglar, biz boshladik. Akalar, mashinamiz tayyor bo'ldi. Bitta baho beringlar. Amortizator qo'ydik, газовый, zo'ridan. Чашка корейский Nexia'nikidan. O'zimizni eng mana shu mashhur корейский achimli маятник imiz va mashinaga mehrlab berib, chiqib chiroyli qildi. Mana bosilishiga e'tibor beringlar. Mana yengil bo'ldi mashina, yumshoq bo'ldi. Akamiz yurib ko'rib baho berishadi. Ungacha bittadan layk tirsillab turinglar, ketdik. Akamiz yurib keldilar, hozir o'zlaridan so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'libdi? Zo'r, yashanglar, rahmat. Gaplar, joningiz sog' bo'lsin. Aka, qayerdan keldingiz? Biz Yangiqo'rg'ondan keldik. Gaplar, shuncha yo'l bosib kelsiz, aka, Instagramda ko'rib keldingizmi? Instagramda ko'rdik, aka. Shunga yarasha bo'ptimi, aka? Undan ham ortiq bo'libdi. Joningiz sog' bo'lsin. Tavsiya qilamiz, aka, Damaschilarga. Tavsiya qilamiz. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, bemalol kelaverasizlar. Qanaqa mashina bo'lsa ham ходовой разбор qilib beramiz. Faqat Damaschilarda ko'proq mehr berib yuboramiz, o'shaning чётко chiqyapti. Videoga layk bosib, Damasi borlarga jo'natib qo'yamiz.